Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugungi mavzuimiz qanday qilib O'zbekistondan Rossiya Federatsiyasiga ishga yoki o'qishga ketish mumkin? Mana shu haqida gaplashib o'tamiz. Pandemiya tufayli Rossiya Federatsiyasi bilan O'zbekiston o'rtasidagi chegaralar yopiq qolmoqda va qachon ochilishi haqida aniq bir ma'lumot yo'q. Agar siz talaba bo'lsangiz ham, afsuski talabalarga ham ketish imkoniyati mavjud emas. Hozirda ko'plar Belorussiya orqali ketishga harakat qilyapti, ya'ni O'zbekiston bilan Belorussiyaning chegarasi ochiq, lekin Belorussiyadan Rossiyaga o'tayotgan vaqtingizda baribir sizda muammolar bo'ladi, sizni chegaradan o'tkazishmaydi, ba'zilar noqonuniy o'tyapti, agar ularni ushlab olishadigan bo'lsa, bu yerda jinoiy ish qo'zg'atilishi mumkin. Rossiyaga o'tib ketganingizda ham keyin oddiy bir hujjat to'g'irlashda muammoga duch kelasiz, sabab siz Rossiya Federatsiyasiga noqonuniy kirgansiz. Keling, bugun biz ko'rib chiqamiz, qanday qilib qonuniy Rossiyaga ketish mumkin. Demak, bunda albatta biz ko'chadagi qo'shtirnoq ichidagi firmalarga murojaat qilmaymiz. Ko'plar o'sha katta miqdordagi pul olyapti, 1,500 dollar olishyapti va bitta soxta spravka to'g'irlab yuborishyapti. Afsuski, unaqa soxta spravka bilan keyin Rossiya hududiga kira olmaysiz. Shu aeroportdan qaytib kelishyapti, puliga ham kuyyapti va shuncha vaqtni behuda ketkazishyapti. Shuning uchun biz hozir, demak, O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligiga telefon qilamiz va kerakli yo'riqnomani olamiz. Ya'ni qanday qilib O'zbekiston fuqarosi Rossiyaga ketishi mumkin? Bugungi, demak, video olayotgan sanamiz 23 fevral kuni. Demak, telefon qilamiz. Demak, rasmiy saytdan telefon raqamini oldik va telefon qilamiz. Abonent band, yana uni ko'ramiz. Demak, aniq beradigan savolimiz Rossiya Federatsiyasiga ishlashga ketish tartibi. Mana shu haqida, demak, savollarimizga javob olish maqsadida qo'ng'iroq qilyapmiz. Demak, qo'ng'irog'imiz javobsiz qolmoqda. Biz bog'lanib, keyin yana videoni davom ettiramiz. Afsuski, biz bog'lana olmadik Tashqi ishlar vazirligi bilan. Keling, demak, migratsiya agentligi bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bilan bog'lanib, o'zimiz savollarni berishga urinib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Siz Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga murojaat qildingiz. Abonentning ichki nomerini kiriting yoki operator javobini kuting. Xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash maqsadida sizning qo'ng'irog'ingiz yozib olinadi. Здравствуйте. Вы позвонили в агентство по... Алло. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Rossiya Federatsiyasiga ketish masalasi bo'yicha murojaat qilayotgandim. Demak, mana shu ketish tartibi haqida ozgina ma'lumot bera olasizmi? Hozir siz bo'lim bilan olib boraman. Xo'p. Yaxshi, demak, sabr tagi sariq oltin. Assalomu alaykum. Men ismim Timur, Rossiya Federatsiyasiga ketish masalasi bo'yicha bog'lanayotgan edim. Qanday tartibda bo'ladi? Qayerga murojaat qilish kerak bo'ladi? Rossiyaga ketmoqchisizmi? Xuddi shunday, ishlashga ketmoqchiman. Nima sohada ishlamoqchisiz? Qurilish sohasida. Qurilish sohasida? Shunday. Qayerdan telefon qilyapsiz hozir? Qaysi viloyatdan? Toshkent shahri. Qandaydir tanlov bo'layaptimi, qayerga murojaat qilish kerak bo'ladi? Shu tashqi mehnat migratsiya agentligiga murojaat qilasiz, to'g'ri joyga murojaat qilyapsiz. Xo'p, Toshkent shahar filialiga ulanishingiz kerak edi-da. Siz to'g'ridan to'g'ri ichki raqamni terdingizmi yoki? Tak, to'g'ridan to'g'ri ichki raqamni terdim, saytda ko'rsatilgan. Tashkil ishlar yuritish boshqarmasi. Hozirgi kunda asosan qurilish firmalaridan Peking Industriya, Dextroy va Stroytrat firmalari bilan aloqada o'rnatganmiz. U qaysi shaharlarda Rossiya Federatsiyasi? Rossiya Federatsiyasining qaysi shaharlarida joylashgan u firmalar? Moskva va Peterburg shaharlari. Juda yaxshi. Demak, agentlik qayerda joylashgan? Borib qo'shimcha ma'lumot olib, agar biror anketa to'ldirish kerak bo'lsa, to'ldiriladigan bo'lsa. Hozirda agentlik Olmazor tumani. Olmazor tumani, Qamariniso 1-uy, Qamariniso 1-uy. Tushunarli. Demak, qarang, agar boshqa viloyatdan bo'ladigan bo'lsa, o'zi yashab turgan viloyatdagi o'sha mehnat vazirligiga bog'lanish kerak, to'g'rimi? Ya, vazirlik
Ha. agentligim viloyatdagi filiallari bor, shundagi bo'lasizlar. Tushunaman. Demak, borib yana qo'shimcha ma'lumot olsa bo'ladi. Albatta. U tanlov to'g'risida qisqacha ma'lumot bera olasizmi? Qanday tartibda bo'ladi? Suhbat bo'lyaptimi yoki tanlov ish beruvchining vakillari keladi O'zbekistonga. Mana hozir xabar berishayot. Farg'ona viloyatida, Samarqandda, Xorazmda, Qarshida va Andijon viloyatlarida bo'lib o'tdi. Yerda ish beruvchining vakillari shaxsan kelib, o'zlari mana nomzodlar bilan yuzma-yuz suhbat o'tkazib, ma'qul bo'lsa qabul qilishib, ularga o'sha to'g'risida shartnoma taklif qilishadi, ishga taklifnoma berishadi, o'zaro qo'l qo'yiladi ikki tomondan. Undan keyin gazeta bir oy muddat ichida ishga chaqiradi. Tushunaman. Demak, hozir birinchi navbatda o'sha navbatga turish uchun ariza qoldirish kerak, to'g'rimi? Anketa to'ldirib biror narsa qilib. Anketa to'ldirib mana bu labor migration degan dastur bor. O'shani ro'yxatdan o'tkazish kerak bo'ladi. Keyin agentlikda Telegramda, Facebookda kanallari bor, Toshkentda migratsiya agentligi kanal rasmiy kanallari bor. Shunga ulanib, qachon qayerda o'sha tanlov bo'lishi, qaysi sohalari, qaysi korxonalar har doim yangiliklar berib boriladi. Bemalol kuzatib borishingiz mumkin. Demak, arizani onlayn bersa bo'ladimi yoki borib berish kerakmi? Onlayn bersa ham bo'ladi, xohlasangiz kelib bering. Telefon raqamlari tarafidan bo'lish kerak. Anketa to'ldiriladi asosan. Tushundim. Rahmat e'tiboringiz uchun. Manzuliyev ism, familiya va telefon raqamlari bo'lish kerak. Tushundim sizni, yaxshi. Rahmat e'tiboringiz uchun, kerakli savollarga javob oldim. Xo'p. Demak, qisqacha tushuntiradigan bo'lsak, demak, ketish tartibi qanday bo'lyapti? Siz o'zingiz yashab turgan joydagi o'sha mehnat agentligiga murojaat qilasiz. Qanday to'g'ri aytiladi, bilmayman. Uni kommentariyada o'sha hamma viloyatnikini telefon raqamlarini yozib qoldiramiz va demak, bog'langaningizdan keyin u yerda ariza qoldirasiz. Ya'ni men Rossiya Federatsiyasiga ketmoqchiman deb, keyin o'sha tanlov bo'lgan vaqti aynan o'sha ish beruvchi tomonidan biror vakil keladi va endi bilmadim, balkim siz bilan savol javob qilar, balkim o'sha ishdagi mahoratingizni qandaydir tekshirib ko'radi va shunga qarab sizni agar ma'qul deb topadigan bo'lsa Rossiya Federatsiyasiga ketish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Afsuski, bundan boshqa hozircha yo'llar yo'q. Demak, men ariza qoldirishga harakat qilaman va keyingi videolarimizda aynan harakat qilamiz o'sha ish beradigan vakil bilan ham uchrashib, mana shu tanlov qanday bo'lishi haqida ham qisqacha ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Biror savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.